assalomu alaykum azizlar bu kun dulchivita xizmati yana bir fayzli xonadonga o'zlarining kutilmagan sovg'alari bilan tashrif buyurishdi işte. shu xonadonning farzandi olislarda yurgan hamid va suyukli kelini zulxumor o'zlarining otasi Nurmat akaning tug'ilgan kunlarini qutlab kutilmagan sovg'a qildilar albatta farzandlarining bu kutilmagan sovg'alaridan mamnun bo'lgan ota ko'ngli shod bo'ldi hamid zohumar sizlarn ham shunday yoshlarga yetiraversin omon sog yuring xudoyim bir omonsov kelib bola chaqalariniz to'ylarini zotlarini otik nasib etsin yuragimda o'chmas darzim ko'p ota bajarishim lozim farzim ko'p ota padar haqqini uzmoq hukmi Allohdir. sizning oldingizda qarzim ko'p ota onamga aytaman otamni asrang yolg'iz qiynalmasin ko'ngliga qarang mendan rozimikin bir shuni so'rang sizning oldingizda qarzim ko'p